36 trek. 12. Tun. Graf Monte Cristo o'z odaticha Dupre mashhur Mening ortimdan ariyasini aytib bo'lguncha o'tirdi. So'ng o'rnidan turib, lojadan chiqdi. Morel ostonada ertalab soat 7 da Emmanuel bilan albatta yetib kelamiz deb xayrlashdi. Shundan keyin hamon vazmin va kayfi chog' graf izvoshga chiqib o'tirdi. 5 daqiqa o'tar-o'tmas uyiga yetib keldi-da, g'azabga minganini sezdirmay o'zini sipo tutib, bosiq ohangda "Ali", dedi u. "Sopi fil suyagidan yasalgan to'ponchalarimni keltir." Ali yash keltirdi. Graf o'z hayotini bir parcha qo'rg'oshinga ishonib topshirib qo'ygan kishi singari qurollarni mehr bilan ko'zdan kechirdi. Bu qurollarni uyida merganlikni mashq qilish uchun o'zi maxsus yasattirgan edi. Otadigan pistonlari ham yetarli. Qo'shni xonadagi kishi hech qachon merganlarning iborasi bilan aytganda graf otishning rosa mashqini olyapti-da deya olmasdi. U to'pponchani qo'lga olib, taxtaga chizilgan nuqtani endi mo'ljalga olgan edi, xona eshigi ochilib, Batistin kirib keldi. Batistin gapirishga og'iz ochmasdanoq graf ochiq eshik orqasida qorong'ida o'rtuk yopingan ayol turganini ko'rdi. U Batistin ketidan kirgan edi. Ayol grafning qo'lida ikki to'pponcha, stolda ikki shamshir turganini ko'rdi-yu, o'zini ichkariga otdi. Batistin hayron bo'lib xo'jayiniga qaradi. Graf uni chiqib turishga ishora qilib, eshikni bekitib oldi. "Xonim, kim bo'lasiz?" dedi graf o'rtuk yopingan ayolga. Notanish ayol ikkimizdan boshqa hech kim yo'qmi degandek xonaga ko'z yugurtirib chiqdi-da, peshanasi yerga tekkudek ta'zim qilib, qo'l qovushtirib, yolvorib dedi. "Edmond, siz mening o'g'limni o'ldirmang." Graf o'zini bir qadam orqaga tashladi-da, bo'g'iq qichqirib, to'pponchasini qo'ldan tushirib yubordi. "De Morser xonim dedingizmi?" dedi u. "Edmond deyapman", dedi ayol dadillik bilan o'rtugini olib tashlab. "Sizning ismingizni aytyapman. Bu nomni faqat men unutganim yo'q. Ha, faqat men. Edmond. Dargohingizga najot tilab kelgan De Morser xonim emas, Mercedes bo'ladi." "Xonim, Mercedes allaqachon dunyodan o'tgan", dedi Monte Cristo. "Men uchun Mercedes ismli ayol bu dunyoda yo'q. Mercedes hayot. Mercedes hech narsani unutgani yo'q. Faqatgina ana shu Mercedes sizni bir ko'rishda yoq tanidi, Edmond. Hatto tovushingizdan tanib oldi u sizni. O'shandan buyon Mercedes izingizdan qolmaydi. Tinmay kuzatadi. Sizdan qo'rqadi. Graf de Morserga kim qaqshatqich zarba urayotganini ham biladi." "Xonim, Fernanga demoqchisiz-da?" dedi zaharxandalik bilan Monte Cristo. "Modomiki nomlarni eslay boshlagan ekansiz, keling, hammasini esga olaylik." Monte Cristo Fernand nomini shunaqangi g'azab bilan aytdiki, Mercedesning yuragi orqasiga tortib ketdi. "Mana Edmond, ko'rib turibsizki, men adashmabman", dedi xitob qilib Mercedes. "O'g'limga shafqat qiling deb bekorga aytmabman." "Xonim, meni o'g'lingizning dushmani deb kim aytdi sizga?" "Hech kim. Hamma onalar juda ziyrak bo'ladi. Men uning ortidan operaga bordim. Lojaga bekinib olib, hamma gapni eshitdim." "Demak, xonim, Fernandning o'g'li odamlar oldida meni haqorat qilganligini eshitibsiz-da?" dedi Monte Cristo o'ta vazminlik bilan. "Rahim qiling. O'g'lingiz yuzimga", dedi graf. "Qo'l qopini itqitmoqchi bo'lganda do'stlarimdan janob Morel uning qo'lini ushlab qolganligini ko'rdingiz-ku.
ochig'ini aytaymi? O'g'lim sizni tanib qolibdi. Otasining boshiga tushgan musibatni sizdan ko'ryapti. Xonim, dedi Monte Cristo. Yanglishyapsiz. Bu musibat emas, jazo. Janob de Morserni men emas, Xudo qahr g'azabiga olyapti. Uni balo qazolarga mubtalo etyapti. Shunday ekan, siz nechun bu ishga bosh qo'shyapsiz? Dedi Mercedes. Yotgan ilonning boshini qo'zg'ayapsiz. Edmond, Yanina va uning vazirining sizga nima daxli bor? Fernand Mondego Alite Belenga xoinlik qilgan ekan, u sizga nima yomonlik qildi? To'g'ri, xonim, dedi Monte Cristo. Bularning hammasi faqat fransuz ofitseri va Vasilikining qiziga taalluqli. To'g'ri. Bularga mening hech daxlim yo'q. Biroq men fransuz ofitseridan emas, graf de Morserdan emas. Baliqchi Fernandan. Katalanlik Mercedesning eridan qasos olayotibman. Taqdir meni qanday mash'um xatolikka giriftor qildi? Dedi hayajonda grafinya. Hamma ayb menda-ku, Edmond. Qasdingizni mendan oling. Judolik va yolg'izlikka bardosh bera olmagan mendan oling. Nechun judolik yuz berdi? Xitob qildi Monte Cristo. Nechun siz yolg'iz qoldingiz? Sizni qamoqqa olishdi, Edmond. Siz turmada edingiz. Nechun meni qamoqqa olishdi? Nechun men turmaga tushib qoldim? Bunisini men bilmayman, dedi Mercedes. Ha, xonim. Buni siz bilmasligingiz ham mumkin. Men o'zim aytaman sizga. Qamoqqa olinib, turmaga tushishimga sabab shuki, sizga uylamoqchi bo'lib turganimda Danglar ismli zot rezerv ayvonchasida mana bu xatni yozgan. Baliqchi Fernan esa buni shaxsan pochtaga olib borib berishni gardaniga olgan edi. Monte Cristo shunday dedi-da, stol yoniga borib, tortmani ochdi. Va sarg'ayib ketgan qog'ozga och siyoh bilan bitilgan bir maktubni Mercedes oldiga qo'ydi. Bu Danglar tomonidan qirollik prokuroriga yozilgan o'sha ma'lum xat edi. Graf Monte Cristo bu xatni Thomson va French firmalarining josusiman deb janob de Boulning kabinetida Edmond Dantesning delosidan sug'urib olgan edi. Mercedes dahshatga tushib xatni o'qidi. Toj taxtimiz va mazhabimiz muxlisi janob qirollik prokurorga ma'lum qiladiki, shu bugun Neapol va Porto Ferrayo orqali Smirnadan kelgan Faraon kemasi kapitanining yordamchisi Edmond Dantes Murattan uzurpatorga, uzurpatordan esa Parijdagi Bonapartchilar komitetiga xat olib keldi. Uni qamoqqa olinsa, jinoyatni bo'yniga qo'yadigan dalillarni qo'lga tushirish mumkin. Chunki xat uning o'zida yoki otasida, yo bo'lmasa Faraondagi xonasida bo'ladi. Yo Alhazar, dedi Mercedes ter bosgan peshonasini artib. Demak, bu xat, men buni 200 ming frankka sotib oldim, dedi Monte Cristo. Unchalik qimmatga tushmadi bu. Chunki bugun shu xat bilan sizning oldingizda o'zimni oqlab borishga muvaffaq bo'ldim. Shu xat vajidan men qamaldim. Bundan xabardorsiz. Biroq, xonim, siz qamoqda necha yillar aziyat chekkanimdan bexabarsiz. Sizdan chorak Leonarda if zindonida rosa 14 yil azob chekkanimni bilmaysiz. Ana shu 14 yil mobaynida o'ch olish haqida har kuni tinmay ont ichganimdan bexabarsiz. Buning ustiga chaqimchi Fernandga erga tekkaningizdan va otamning ochlikdan o'lganidan bexabar edim. Mercedes gandiraklab ketdi. Yo Alhazar, dedi Mercedes xitob qilib.
turmada 14 yil yotib chiqqach, bu gaplarning hammasini bilib oldim. Shu sababdan Mercedesning hayoti va otamning o'limi uchun Fernandan o'ch olishga ont ichdim. Va mana endi o'ch olyapman. Sizning orqangizdan chaqimchilik qilgan shu badbaxt Fernand ekanligiga imoningiz komilmi? Vijdonim hurmati xonim, shu ablaqning ishi bu. Uning bu ishi fransuz fuqarosining xoinlik qilib inglizlarga sotilib ketishidan qabihroq. O'zi ispan bo'la turib, ispanlarga qarshi jang qilishdan ham battarroq. Ali xizmatidagi ofitserning shu Aliga sotqinlik qilib uni o'ldirishidan ham battar razillikdir. Men sizga ko'rsatgan bu xatdan ham qabihroq narsa bormi? Qani aytingchi, bormi? Oshiqning bu xila nayrangini unga xotin bo'lgan ayol kechirishga majbur albatta. Ammo shu ayolni o'shanda o'zining qayligi deb bilgan, o'z baxti deb bilgan kishi uning bu nayrangini aslo kechira olmaydi. Fransuzlar xoindan o'ch olmadilar. Ispanlar sotqinni otib tashlamadilar. Go'rida yotgan Ali xoinning jazosini bera olmadi. Ammo ablaqning xoinligi tufayli ming turli balolarga giriftor bo'lib, tiriklayin go'rga tiqilgan men xudoning qudrati bilan omon qoldim. Ana shu xudoning amri bilan qasos olishim kerak. Bu yerga ana shu burchini ado etmoq uchun yuborilgan edim. Mana endi shu yerdaman. Baxtiqaro ayol qo'llari bilan yuzini bekitdi-da tiz cho'kdi. Rahim qiling, Edmon, kechiring, dedi u. Men uchun sizga bo'lgan qiyomatli muhabbatim haqqi kechiring, rahim qiling. Erlik xotinning fazilati tilka pora bo'lgan yurakdagi jo'shqinlikni to'xtatib qo'ydi. Mercedesning peshonasi yerga tegay deb qoldi. Graf yugurib borib uni ko'tarib qo'ydi. Mercedes kursiga cho'kdi-da, jiqqa yosh ko'zlarini Monte-Kristoning hamon azob-uqubatlar va nafratlar dahshati iz solib turgan mag'rur yuziga tikdi. Bu la'nati naslga qiron keltirmaymi? Dedi bo'g'iq ovozda graf. Shunday qil deb farmon bergan xudoning amriga shak keltirmaymi? Yo'q, yo'q. Aslo bunday qila olmayman. Edmon, dedi baxtiqaro ona qayg'uga botib. Axir men sizni Edmon deyapman. Siz esa nega meni Mercedes demayapsiz? Nega? Mercedes? Takrorladi Monte Cristo. Ha, siz haq gapni aytyapsiz. Bu ismni tilga olish menga huzur bag'ishlaydi. Bugun ham necha zamonlar o'tib ketganiga qaramay, bu ism mening tilimda juda yoqimli jaranglayapti. Mercedes. Men ismingizni bag'rim bir yon bo'lib qayta-qayta takrorladim. Turma poxol ustida sovqotib yotganlarimda ham tilga oldim. Jazirama yoz kunlari zindonning tosh poliga oyoq bosolmay jizg'anak bo'lgan vaqtlarda ham bu muqaddas nom og'zimdan tushgani yo'q. Mercedes, men o'ch olishim kerak. Axir rosa 14 yil jafo chekdim. Bu naslga la'natlar o'qib 14 yil qon yig'ladim, Mercedes. Eshityapsizmi? Men o'ch olishim kerak. O'ch. Graf bir vaqtlar butun ishq-u muhabbatini bag'ishlagan bu ayolning yalinib yolvorishlariga bardosh bera olmay qolishdan qo'rqib, o'tmishda qayg'u alam, g'azab, nafratlarga to'la kunlarni eslab madad tilardi shu payt. Edmon, mayli, o'ch oling, dedi noiloj sho'rlik ona. Biroq qasosni aybdorning o'zidan oling. O'g'limdan emas. Mendan oling qasosingizni. Muqaddas risolada shunday deyilgan. Otalarning gunohi ularning 3-chi yo 4-chi avlod bolalari gardaniga tushadi. Xudo payg'ambarlarga shunday degan ekan. Nega endi men
xudodan ham ko'proq mehr shafqatli bo'lmog'im kerak. Chunki zamonning zayli va abadiylik xudoning izmida. Inson esa bundan mustasnodir. Shu payt Monte Cristo'ning ko'ksidan allaqanday faryod otilib chiqdi. U kaftlarini chakkasiga mahkam bosdi. Edmond, davom etdi so'zida Mercedes grafga qo'llarini cho'zib. O'sha dastlabki kunlardan buyon sizga e'tiqodim kuchli. Hamisha qalbimdasiz. Azizim Edmond, qalbimda abadiy jo bo'lib qolgan bu olijanob va musaffo simoga dog' solmang. Edmond, sizni tirik deb umid qilib, kecha kunduz qon yig'lab xudoga nolayu afg'on urganimni bilsangiz edi. Sizni o'ldi deganlarga ishongarimdan so'ng tortgan qayg'u alamlarimchi? Ha, sizni o'lganga chiqargandim. Jasadingiz qandaydir bahaybat minora tagiga ko'milgan deb yurardim. Jasadingizni turma soqchilari biror jarga tashlab yuborgandir deb daryo-daryo ko'z yosh to'kdim. Mening qo'limdan yig'dan boshqa nima ham kelardi, Edmond? Shundan boshqa qanday yordam berishim mumkin sizga, men sho'rlik? Quloq bering menga, Edmond. 10 yil uzluksiz bir xil tush ko'rdim. Sizni qochmoqchi bo'libdi degan mishmish tarqalibdi. Mahbuslardan birining joyiga yotib, kafanga o'ralib olibdi. Va o'sha tirik murdani, ya'ni sizni If qal'asining cho'qqisidan dengizga uloqtirishibdi. Toshga tushib qichqirib yuborganingizni eshitgandan so'nggina go'rkovlaringiz, qotillaringiz boshqa mahbusga almashganingizni bilishibdi. Edmond, o'g'limning hayoti haqqi. Qasam yod qilib aytamanki, 10 yil mobaynida tepalikdan noma'lum va dahshatli bir narsani uloqtirib tashlayotgan odamlar tunlari orom bermay bezovta qildi meni. 10 yil tunlari vahimali qichqiriq qulog'im tagida jaranglab, yuragimga dahshat solib keldi. Edmond, gunohim naqadar og'ir bo'lmasin, tortgan azob uqubatlarim undan ham og'ir edi. Ha, og'ir edi. Biroq siz men singari xunob bo'lib, judolik adoyi tamom qilgan otangizni eslamagandirsiz, dedi xitob ila Monte Cristo. Qop qorong'i zindonda bo'g'ilib yotganda sevimli qiz raqibim qo'yniga kirgandir degan o'ydan rashk o'tida yonmagandirsiz? Yo'q, dedi grafning so'zini bo'lib Mercedes. Biroq meni sevgan zot endilikda o'g'limni o'ldirishga qasd qilyapti. Mercedes bu so'zlarni shu qadar mungli va qayg'uli ohangda gapirdiki, grafning bag'ri ezilib, ingrab yubordi. Sher bo'yin egishga majbur bo'ldi. Shafqatsiz qasoschi itoatkor bo'lib qoldi. Nima istaysiz? So'radi. O'g'lingizga rahim shafqat qilishimni, uni tirik qoldirishimni istaysizmi? Mayli. U tirik qoladi. Mercedes quvongaridan qichqirib yubordi. Bir zum Monte Cristo'ning ko'zlarida 2 tomchi yosh yiltillab darrov g'oyib bo'ldi. Rahmat, Edmond, rahmat, dedi Mercedes Monte Cristo'ning qo'lini lablariga yaqin keltirib. Men sizni hamisha shunday deb tasavvur qilardim va sevardim. Endi ochiq aytishim mumkin buni. Ha, sho'rlik Edmond, sevish g'animat bo'lib qoldi. Murda o'z qabriga, arvoh fanoga yo'l oladi endi. Edmond, nimalar deyapsiz? Siz shuni istar ekansiz, demak men o'lishim kerak deyapman. O'lishim kerak? Kim shunday deyapti? O'limni kim tilga olyapti? Nega tag'in o'lim haqida gap ochyapsiz? Nahotki
butun bir zal to'la xaloyiq oldida sizning va o'g'lingizning yori do'stlari huzurida haqoratlanar ekanman. Anchayin ona suti og'zidan ketmagan bola meni duelga chaqirib, uni af etishimni o'zining g'alabasi deb jar solar ekan. Bunday sharmandaliklardan keyin nahotki meni tirik qoladi deb o'ylasangiz. Nahotki. Sizdan keyin Mercedes. Dunyoda men faqat o'zimni, o'z qadr-qimmatimni qadrlardim. Meni kishilardan ustun qilib kelayotgan kuchni sevardim. Ardoqlardim. Sizning birgina so'zingiz shu kuchni bukib tashladi. Endi men o'lmog'im kerak. Edmund, siz af etgandan so'ng duel bo'lmasligi tabiiy-ku axir. Duel bo'ladi, xonim. Albatta bo'ladi. Dedi tantanavor ohangda Monte Cristo. Biroq o'g'lingiz o'rniga mening qonim to'kiladi endi. Mercedes qattiq chiqirib yubordida Monte Cristoga o'zini otdi. Lekin shu vaqt o'zini o'ngladida Edmond dedi. Xudo mehribon. Siz tirik ekansiz, yana ko'z oldimda ekansiz, Xudodan sizga uzoq umr tilayman. Shu tufayli sizga ishonaman. Edmond, o'g'limni o'lmaydi dedingiz-a? Shundaymi? Ayol shunchalik zo'r oliy himmatlilikka parvo qilmayotganini ko'rib, Monte Cristo'ning dili qattiq og'ridi. Ha, shunday xonim, dedi u alam bilan. Mercedes grafga qo'lini cho'zdi. Edmond, dedi jiqqa yosh ko'zlarini grafga tikib. Qanchalar olijanob zotsiz-a? Baxtiqaro ayol bunchalik muruvvatni siz kabi oliy himmat kishidangina kutishi mumkin. Ha, faqat sizdan. Yillar emas, qayg'u alam, g'am g'ussa qaritdi meni. Endi ming ochirib sochilganim bilan Edmondim oldida o'sha yoshlikdagi Mercedes bo'la olmayman. Ishoning Edmond, men ham ozmuncha kulfat chekmadim. Hayot xotirangda birorta quvonchli damni, qalbingda esa birorta orzu armonni qoldirmay o'tib ketayotganini sezib turish g'oyat og'ir musibatdir. Ammo oyning 15-i qorong'i bo'lsa, 15-i yorug'. Qalbimdagi orzu umidlarim, istaklarim batamom tugagani yo'q hali. Takror aytaman sizga, Edmond. Sizning bu og'ir gunohni kechirishingiz tengsiz go'zallik, beqiyos olijanoblik va behad muruvvatlilikning timsolidir. Mercedes, siz shunday deysiz-u, biroq behudaga o'lib ketish men uchun naqadar og'ir ekanini bilmaysiz. Bordi-yu, Xudo dunyoni yaratayotib, bir olam mojaro tug'dirib qo'ygan ekan. So'ngra insonlar razilligi tufayli parilar ko'z yoshlarining behuda to'kilmasligi bilan ovora bo'lib, o'z ishini takomiliga yetkazmay qo'ysa nima bo'lardi? Bordi-yu, Xudo hammasini puxta o'ylab, barpo etib, yaratganlarga mahliyo bo'lsa-da, quyoshni o'chirib, butun jahonni zimiston tunga aylantirib qo'ysa nima bo'lar edi? Mana shularni bir chuqur o'ylab ko'rsangiz, men o'zimni qurbon qilib, nimalardan mahrum bo'lajagimni fahmlab olasiz. Biroq afsuski, siz shunda ham anglay olmaysiz buni. Mercedes grafga hayron bo'lib tikilib qoldi. Ayolning ko'zlarida shavq, zavq va minnatdorchilik ifodasi aks etib turardi. Monte Cristo go'yo og'ir xayollarini ko'tara olmayotgandek boshini tirab turgan qo'llariga shirq etib tashladi. Edmond, dedi Mercedes, sizga aytmoqchi bo'lgan birgina so'zim qoldi. Graf zaharxanda iljayib qo'ydi. Edmond, davom etdi Mercedes, yana ko'rarsiz. Chehram so'lib, ko'zlarim nursizlanib,
chiroyim yo'qolib ketgan bo'lsa-da, hozirgi Mercedes'da ilgarigi Mercedes'dan zarracha nishona qolmagan bo'lsa-da, uning ko'ksida hamon o'sha qalb. Alvido, Edmon. Alvido. Sizdan boshqa iltimosim yo'q. Alvido, Edmon. Tangri yorlaqasin sizni. Biroq graf hech nima demadi. Mercedes xona eshigini ochdi-da, chuqur va qayg'uli o'y-xayollarga cho'mgan graf o'ziga kelguncha g'oyib bo'ldi. Graf Monte-Kristo de Morser xonimni Yelisey maydonidan olib ketayotgan izvosh ovozini eshitib, boshini ko'targanda nogironlar uyining soati tungi birga bong urgan edi. Tentak, dedi graf. O'ch olishga qaror qilgan o'sha kunning o'zidayoq ko'ksimdan yuragimni sug'urib tashlasam bo'lmasmidi?